99 uchrashuv o'tkazdi Qosimov qo'l ostida. Agumka ana shular ana shu o'yinlarning 49-tasida jamoa g'alaba qozondi. O'yinga start berildi oq ko'k rangli libosda Agumka va uchrashuvda mezbonlar hozir dastlabki daqiqalarda himoyaga e'tibor qaratishga harakat qilmoqda. G'ofurov o'tib ketdi, jarima maydonchasiga kirib bordi, to'pni yetkazdi va Agumka gol urishga yaqin keldi. Gadoyev kurashdi, to'p esa uni oyog'idan maydon tashqarisiga chiqib ketyapti. Stas oldinga qarab borishi mumkin. Yaxshi pas berdi Qudratullayev, raqibini ochilishini kutyapti va nihoyat birinchi zarba aniq bordi, lekin darvozabon o'z o'rnida. Zarbani darvoza tarafga Ibrohim Ibragimov yo'lladi. Qudratullayev qanotga yetkazib berdi Abror Toshqo'ziyevdan uzatma. Bu mukammal edi, ozgina masofa yetishmayapti Qutubayevga. Mana shunday harorat o'yin vaqti belgilanganda ham shunaqa harorat bo'lganda, tabiiyki bu o'yin 13 yoki 16 ga 15 yoki 16 ga qo'yilardi. Tursunov jarima maydonchasiga kirib borildi. 0-1. Kasyan raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Mana Tursunov yaxshi pas berdi. Himoyachidan Kasyanga to'p bordi va u kuchli zarb bilan to'pni darvozaga yo'lladi. Aleksandr Kasyan, hisob 0-1. Bu Metallurg himoyasidagi qo'pol xato. Kimdan ketdi to'p? Gadoyev qaytardi. Bu yerda Sanjar Shohmedovning sayyor harakatlari bilan to'p Kasyanga uzatdi. Otaxonov qaytardi. Komilov noto'g'ri pas berdi. Ibrohimov zo'r o'ynagandi. O'rab oldi himoyachilar Qutubayevni. Gadoyev yugurishni boshladi, o'tib ketdi, birga bir chiqib bordi. To'pni darvozaga tepmadi, Kasyanga uzatdi. Kasyan esa ulgurmadi. Bu Osiyo chempionatida Olimpiya o'yinlari saralash o'ynalmaydi. Zarba olisdan darvozabon qaytardi, aniq bordi darvozaga. Yosh futbolchi bugun boshlanish tarkibda maydonga tushgandi. Ikkinchi taymni Agumka boshlab berdi. Ha, Qudratullayev maydonda, qadrli do'stlar. Tursunov uchek zarbasini amalga oshirmoqda. O'tmadi to'p. Gadoyev to'pni markazga zo'r uzatdi. Shorahmedovdan pas. Kasyan, yaxshi vaziyat, kirib bordi. Markazga qaytardi. Agumkaning futbolchisidan to'p o'tib ketyapti. Yerda yomg'irga qarshi ham o'ynayapti, toliqish bo'lgan, o'zgarishlar qilsa kerak. Andreyev yuqoridan to'pni ko'tardi, himoyachi zo'r o'ynadi, lekin Rahmatullayevda imkoniyat, zarba. To'p darvoza ustuni yonidan o'tib ketyapti. Rahmatullayev, mana tajribali futbolchilarda mana shunday holatlarda qanday qaror qabul qilish uchun imkoniyat bo'ladi. Mana himoyachi Otaxonov to'pni qaytardi, to'g'ri Dilshodga keldi. Masofa bor edi, to'xtatmasdan tepdi. Zarba xavfli bo'ldi, lekin noaniq. Jokic, Tursunov to'nchidan o'tdi. Pas berdi Kasyanga, qanday imkoniyat taqdim etyapti? 0-2. Aleksandr Kasyan raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Va hozir Agumka hisobni 0-2 ga o'zgartiryapti. Tablodagi hisob 0-2 ga, o'z foydasiga 2-0 ga o'zgartiryapti hisobni. Agumka ochkolarini 43 ta yetkazib olishi mumkin. O'yindan tashqari holat bormi yo'qmi degan savolga murojaat etiladi. Var menimcha hozir ko'ryapti, agar bordi-yu takrorlab ko'rganda takrorlab bizga namoyish etildi. Yo'q, bu yerda menimcha var ko'radi, tekshiradi bu holatni. Xo'p, mana. Bormidi, yo'qmidi? Menimcha bor, yana bilmadim. Chunki mana bu himoyachi Abdumajidovni qo'lini e'tiborga olmaslik kerak. Kasanni ham qo'lini emas, yelkasi oldinglab ketganmi, yo'qmi? Ha, qadrli do'stlar, gol ko'rmasdan bekor qildi. Asker Najafaliyev Kasyan kiritgan ikkinchi gol ofsayddan kiritilganligini hakamga soatni eslatib qo'yyapti Petrosyan.
yuqoridan Kasiyanga, Kasiyan uzatdi markazga, hujum davom etadi. Zarba noaniq ketdi, Toshmatovning zarbasi. Bir necha kun yog'ingarchilik bo'lishi kutilyapti, ob-havo ma'lumotlariga ko'ra. Balki barcha o'yinlar yomg'ir ostida ham o'tishi mumkin ko'plab o'yinlar. Himoyadan chiqib ketdi AGMK, qarshi hujumga o'tishga urinish, Baokit u juda tezkor, aldab o'tishi mumkin. Ha, o'tib ketyapti. E'tibor bering, qanday yorib kirayapti jarima donchasiga. Zarba hal qilib ketishi ham mumkin edi. Mana hujumchi. Baokit. Qoida buzildi. To'xtatib qoldi Ismatullayev Tursunovni. Mana Baokitning zarbasi. Abdurahman Abduhakov yaxshi pas berdi bu safar. Roziyev zarba. Rikoshet. Top tashqariga chiqib ketdi, burchak zarbasi. Ruslan Roziyev yaxshi zarba berdi lekin. Va Abduhakovning bu o'yinda ikkinchi taymda qilgan eng bir mukammal yuqori darajadagi qilgan ishi mana shu uzatma edi. Ha, Cheriga juda chiroyli tarzda bo'sh hududga to'pni tashlab berdi. Rusaning zarbasi esa. Hamma kameralar jarima donchasiga qaratilgan. Ketguncha deb o'ynaladigan payt emas, hozir shijoat bilan kirib boradigan payt. Va hozir kurashga to'p tashlab berilyapti. Andriyev oxirigacha kurashdi. Rahmatullayev to'pni egalladi va oldinga yetkazib beryapti. Rahmonov qaytardi. Tursunov va shu pallada hakam o'yinni yakunlab berdi. Oxirigacha kurashdi Metallurg, ammo gol ura olmadi. AGMK zo'r himoyalandi. Oxirgi daqiqalarda o'yinning 18-chi daqiqasida Aleksandr Kasiyan tomonidan kiritilgan yagona gol Olmaliq jamoasiga, AGMK klubiga g'alaba taqdim etyapti. Transfer rejissori Xurshid Mirzaahmedov, sharhlovchi Abdulla Nurmonov. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling do'stlar.